Qumqo'rg'on tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli umumiy o'rta ta'lim maktablarida o'quvchilarga aniq fanlardan tahsil berib keladigan o'qituvchilarning malakasi va mahoratini yanada oshirish maqsadida tumanda o'quv seminari tashkil etildi. Hozir shu haqda. Matematika fanlar otasidek bejizga yetishmaydi. Aniq fanlarni rivojlantirish yoshlarimizning sifatli ta'lim olishlari uchun yurtimizda qator ishlar amalga oshirilib kelmoqda. Xususan, vohamizning Qumqo'rg'on tumanida ham aniq fanlarni rivojlantirish bo'yicha qator maktablarda seminarlar tashkil etildi. Ushbu o'quv seminarda Qumqo'rg'on tumanidagi 2 sektorda joylashgan umumta'lim maktablarimizdan jami 75 nafar matematika o'qituvchilarimiz hozirda ushbu seminarda qatnashmoqda. Bu seminardan ko'zlangan maqsadimiz o'qituvchilarni kelajakda o'sha o'zini qiynayotgan mavzular bo'yicha ertaga farzandlarimizga ta'lim tarbiya berishda bilimlarini yanada o'zlarini kuchaytirish maqsadida shu o'quvlar tashkil qilingan. O'qituvchilarning malakalarini oshirish kelgusida yosh avlodga ta'lim sir-sinoatlarini mukammal o'rgatish uchun mashg'ulotlar o'tkazildi. Amalga oshirilayotgan bu kabi tadbirlar o'qituvchilar uchun samarali xizmat qilishi shubhasiz. Yoshlarning intellektual salohiyatlarini oshirish kelgusida ularni yetuk davlatga va xalqqa nafi tegadigan kadr bo'lib yetishishlari uchun muallimlar o'rni beqiyos albatta. Zero mamlakat bir, maqsad bir, vatanga va xalqga sadoqat bilan xizmat qilish. O'g'loy Mingboy va Otabek Yashurov Zaminullayn axborot tahlili dasturi uchun.